Hozir mana shu ekranlaringda anaqa ko'rinib turibdi, to'g'rimi? Prezentatsiya. Ha, ko'rdim. Prezentatsiya ko'rinib turibdi, domla. Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. O'sha men Tojiboyev Sherzod Amirqulovich, shu yo'l xo'jaligi kafedrasida assistent bo'lib ishlayman. Sizlar bilan zinash bu semestr temir yo'lini ta'mirlash va texnik xizmat ko'rsatish fanini o'tamiz. Endi hozir endi ko'ryapsizlar, pandemiya sharoitida o'sha video konferensiya tariqasida o'tishga majbur bo'lyapmiz hozir. Hammalaringiz o'sha virus 4-chi kuchsiz bo'lganlarga tabriklayman birinchi o'rinda. O'qish shunaqalarni boshlab oldik mana Zoom orqali. Endi sizlar bu yil bitiruvchi kurs, to'g'rimi? Bu o'tadigan fanimiz o'sha yo'lda. Yo'lda ta'mirlash ishlari bilan shug'ullanadi. Shug'ullanamiz endi. O'shalar texnologiya jarayoni bilan tanishib chiqamiz. Endi umuman temir yo'l haqida sizlar o'zingizni ko'p ma'lumotga egasizlar, to'g'rimi? O'zbekiston temir yo'llari. Ha, shunday deman. Bitdi bu. O'zbekiston temir yo'li umumiy uzunligi 7400 km 2020 yil 1 yanvar holatiga. Tak, hozir men narsalarga to'g'rilab olay. O'shanda zinash umumiy temir yo'l haqida birinchi hozir sizlarga ma'lumot berib ketaman. Mana O'zbekiston temir yo'llari umumiy uzunligi 7400 km. Endi nima bundan boshladim? O'sha 7400 km da 18 ta pecha bor bizda. O'sha yo'l xo'jaligi O'zbekiston temir yo'li tarkibida yo'l xo'jaligi degan tarkib bor, ya'ni slujba, ya'ni yo'l xo'jaligi polni yo'l bo'yicha javob beradi. Struktura bor, o'shanaqa bilasizlar. Upravnega borgan bo'lsalaring, yozgi amaliyotda qatnashgansizlar. O'sha yo'l xo'jaligi zinash 7400 km ga xizmat qiladi. Eshitilyaptimi sizlarga hozir? Ha, eshitilyapti. Prezentatsiyada ko'rinib turibdi. Yo, siz ko'rinib turibsiz. Bobba. Tamam tushungancha hali. Hozir. Bo'ldi, prezentatsiya ko'rindi. Prezentatsiya ko'rindi. Zinash umumiy uzunligi 7400 km. O'shanga biz absolyut qilamiz, yana foyda o'shanda biz ta'mirlaymiz, o'shanda yangi yo'llarni almashtiramiz, yo'lni remont qilamiz. Ya'ni bu ishlarni hammasini yo'l xo'jaligi bajaradi. Uning tarkibida 18 ta pecha bor va 6 ta erju bor. 6 ta erjuning ichida o'sha 18 ta anaqa pechlar kiradi. Bundan tashqari pechdan tashqari PMS'lar bor, ya'ni yo'l mashina stansiyalari bor. O'sha hammasi yig'ilib turib, yo'l xo'jaligini tashkil qiladi. Bundan tashqari yana kichkina-kichkina anaqalar ham strukturasi bor, kiradigan tashkilotlar, lekin o'sha asosiy tashkil qiladigan 70-80% ishchi ishlaydigan struktura bu o'sha yo'l xo'jaligida PCH va PMS hisoblanadi. Endi o'sha elektrlashtirilgan uchastka 2000 km. O'sha umumiy o'sha O'zbekiston temir yo'llarida yuqori tez yurar 983 km. Birinchi etapi Toshkent-Samarqand qurildi 2011 yil. Undan keyin Marakan-Qarshi, Marakan-Buxoro, hozir oxirgisi o'sha kitobgacha kirib bordi, to'g'rimi? Yuqori tez yurar Afrosiyob. Undan tashqari uloqsiz yo'llarimiz uzunligi 3251 km. Uloqsiz yo'llar hammaligini nimaligini bilasizlar. O'sha 100 metrdan boshlab 8 metrgacha bo'lgan yo'llar hammasi uloqsiz yo'l deyiladi. Bizda o'sha yo'llar главный yo'lda turgan hamma yo'llarimiz o'sha uloqsiz yo'ldan iborat. Bundan tashqari strelka o'tkazishlar, ya'ni O'zbekiston anaqasi bo'yicha temir yo'llari bo'yicha 5188 komplek uloqsiz yo'l bor ekan. Uning ichida 165 komplek esa o'sha MPK, ya'ni yumalash yuzasi uzluksiz bo'lgan strelka o'tkazish, ya'ni bu strelkali bu yuqori tez yurar poyezdlar uchun mo'ljallangan
Istirga o'tkazishlar bu yerda bu oddiy istirga o'tkazish bilan farqi tezligida farq bo'ladi. Bunda oddiy istirga o'tkazishda 120 km/gacha yuradigan bo'lsa poyezdlar, bunda esa 160 km/gacha yuradi. Bu sizlarga hali umumiy ma'lumot. Endi o'zimizning anaqaga qaytamiz. Mavzuga. O'zimizning mavzuga qaytadigan bugungi mavzu zinax boya birinchida turuvdi. Nima edi? O'sha yo'l ta'mirini tashkillashtirish va ishlarni amalga oshirishni texnologik jarayonlari. To'g'rimi? Yani texnologik jarayon degani nima degani? Texnologik jarayon degani bu biron bir ishni bajarish uchun jarayonlar ketma-ketligi. Ketma-ketligiga amal qilish bu temir yo'lni ta'mirlashda eng muhim masala hisoblanadi. Chunki nimaga? Agar bir jarayondagi noto'g'ri qilib bajaradigan bo'lsak, o'sha ishda ya sifat yo'qoladi yoki bo'lmasa, o'sha ishdagi boyagi belgilangan me'yor buziladi. O'shaning uchun har doim o'sha texnologik jarayonda ketma-ketligini amalga oshirishda me'yorga aniq qilish zarur. E'tiborga olsinlar. Ya'ni oddiy remont, biror-bir oddiy sizlarga tushunarli bo'lish uchun gapiradigan bo'lsak, bo'ladigan bo'lsak, uyda remont qiladigan bo'lsang ham, birinchi uy quradigan bo'lsang ham, birinchi tomni yopmaysan-ku. Birinchi fundamentni qurasan, keyin g'ishtini ko'tarib tomni yopasan. O'sha ishda ham, o'sha remont, uyda remont, o'sha yo'l remont qilinganda ham, birinchi ballast o'sha reshotkani yig'ib olamiz, undan keyin yangisi yotqizamiz, xuddi shunaqa. Endi texnologiya jarayonlari deganda, sizlar bilan bugungi kapital ta'mirlash jarayonidagi texnologiya jarayonini ko'ramiz. Aslida senlar o'sha amaliyot jarayonida kursoy qilyapsanlar. Aniq aytaman, hech qaysing o'sha nima haqida bo'layotganini tushunmayapsan hozir. Chunki o'sha faqat o'sha sizlarga o'sha amaliyot domlalarini anaqani bergan, sonni bergan, zadani berilgan, senlar o'sha anaqaga, namunaga o'sha anaqani qo'yib ketyapsanlar, bo'ldi. Lekin nimani hisoblayapsanlar o'shani tushunmayapsan. O'sha hozir bugun sizlarga ham o'zi o'shanga bog'liq, ikkinchidan o'sha ham kursoyda savollaring bo'ladigan bo'lsa, o'shani ham javob berib ketaman. Tushunarli? Tushunarli. Tak, endi ishlarni o'sha texnologiya jarayonini ko'radigan bo'lsak, kapital ta'mirlash texnologiya jarayoni mana bu o'sha sepochka deyiladi. Sepochkani birinchi tanishtirib o'taman, undan keyin har birini yana ko'rib chiqamiz. Mana birinchi kapital ta'mirlashda yo'lda rabochi poyezd deyiladi, masalan, ko'rinayotgan bo'lsa, mana hozir harakatlantiryapman o'shani. Ishchi poyezd, birinchi ishchi poyezd mana kulatishni kran yordamida eski rels va reshotkasini yig'ib oladi. Texnologiya jarayoni birinchisi. Undan keyin uni orqasidan nima yuradi? Mana bu buldozer. Buldozer nima? Yo'ldagi eski yo'ldagi ballast qatlamini yig'ib chetga chiqarib tashlaydi, undan keyin esa yangi rels va reshotkasi yotqiziladi mana bu. Ikkinchi ishchi poyezd kelyapti. Mana bu uxlatishni kran yordamida o'shani yotqizadi. Undan keyin mana bu maxsus vagon hopper dozator yordamida shag'allar yotqiziladi. Va shag'allar yotqizilgandan keyin mana bu maxsus mashinalar yordamida yo'lga ishlov beriladi. Va yana o'sha anaqa yotqiziladi. Oti nima? Shag'al yotqiziladi. Shag'al yotqizilib bo'lgandan keyin hammasi bo'lgandan keyin mana bu elektr ballastlar yordamida yo'l harakat poyezd harakatiga tayyorgarlik ko'radi. Ba'zi umumiy esa, endi har masalani batafsil ko'rib chiqamiz. O'sha yo'lning dastlabki holati mana. Aytaylik, mana bu yo'lning dastlabki holati ostiga tuzlasa ko'rinayapti-da? Ko'rinyapti, ko'rinyapti. O'sha mana bu yo'lning holatini ko'rayotgan bo'lsalaring, o'sha anaqaga yetib kelgan remontga, remont talab bo'lib qolgan, mana yo'lning ahvoliga qarab bo'lmaydi. O'shani bu qachon o'sha narsaga kapremont qachon qilinadi? Bu kapremont yo'lning yuk o'tkazish qobiliyatiga bog'liq. Ya'ni o'sha yo'lda ma'lum bir miqdorda tonnaj o'tkazadi, bundan keyin yo'l almashadi. Yo'l yuqori qismi polni almashadi kapremontda. Yo'l yuqori almashish uchun 700 million tonna brutto yo'l o'tish poyezd yuk o'tkazish kerak kapremont bo'lishi uchun. 700 million tonna brutto. Bu degani taxminan 15-20 yilda znaysiz yo'lning holati kapremontga keladi. 15-20 yil. Endi agar qancha o'sha yo'lni tez poyezd o'tib ko'p o'tadigan bo'lsa yuk, bu anaqasi qisqaradi vaqt. Agar kamroq o'tadigan bo'lsa yuk, o'sha vaqt uzayadi, to'g'rimi? O'sha yukka bog'liq. Endi o'sha yo'lni kapital ta'mirlashda yo'l mashina stansiyalari, ya'ni PMS bajaradi. PMS boya aytib o'tdim, 6 ta PMS bor bizda. Birinchisi Toshkentda OPMS 203. Keyin Qo'qonda bor, Qo'qon PMS bor, Qarshi PMS bor, Termiz PMS, Qoraqalpoqda bor,
Yani bittasi Buxoro PMS bor keyin. O bu PMS 17. O'shalar zinaş hammasi yo'lni kapital ta'minlash bilan shug'ullanar ekan. Zinaş mana bu o'sha qaraydigan bo'lsak, mana kapri o'sha texnologiya jarayonining birinchisi kapremontdagi yo'lning eski yuqori qismi almashtiriladi. Yuqori qismi deganda biz tushunamiz, yo'l yuqori qismi nimalar kiradi? Rel, shpal, qotirgich va ballast qatlami. Endi bu mana bu hozir mana bu jarayonda eski rel shpal panjarasi deyiladi. Ikkalasi birga rel shpal panjarasi mana bu rels bilan shpal qotilgan holatdagi tushuniladi. 25 metr uzunlikdagi anaqani yo'lda mana bu kran UKA 25 kran yordamida yig'ib olinibdi mana. Mana bu narsa sizlar o'sha hozir hisoblayapsizlar ishchi poyezd uzunligi mana bu birinchi eski rel shpal panjarasini yig'ib oluvchi o'sha brigada bu birinchi ishchi poyezd uzunligi deyiladi. Keyingisi o'sha yangi o'sha anaqani yotqizish uchun undan oldin ballast qatlami nima qilinadi? Eski ballast qatlami surib tashlanadi buldozer yordamida. O'sha buldozer o'sha ballast qatlami anaqani surib tashlanadi, faqat o'sha zem platnogacha surib boradi. Zem platnoni o'zi qolish kerak. Chunki eski ballast qatlami surib tashlanmasa, yangisi o'sha ustiga tashlanadigan bo'lsa, qilingan ishlar bir tiyin bo'ladi. Va mana o'sha yangi o'sha yig'ib olingandan yig'ib o'sha yangisi tashlanib yotqizilyapti mana. Yangi boshqa brigada keladi orqasidan, boshqa brigada kelib turib, mana bu yangi res oldindan tayyorlab qo'yilgan 25 metrlik panjarani yotqizadi. Yotqizish jarayonlari mana. Ishchilar va o'sha kran yordamida yotqizilyapti. Va undan keyin o'sha boyagi ishchi poyezd uzunligi deyilganda mana bu o'sha oldindan tayyorlab qo'yilgan rels shpal panjaralarining ko'rinishi. Va o'sha yotqizilish jarayonida 25 metr rels yotqiziladi yo'l. Undan keyin yana yotqizilgan vaqtda sirasi bir-biriga ulab ketiladi. Ishchilar o'sha ma'lum mexanizm yordamida o'sha mana bu yerga qaraydigan bo'lsalaring, mana bu yerda o'sha bir-biriga ulanish kerak bo'lgan joyi bor. Nakladka deyiladi, nakladka qo'yib turib boltga olinadi. Sirasi o'sha o'zi qo'ygan yo'lga mana bu kran o'zi yurib ketadi. Ustidan o'zi yuradi. Ham o'sha yo'lni qo'yadi o'zi, yangi yo'lni, ham ustidan o'zi yuradi. Mexanizm jarayonining bitta anaqasi. O'sha qo'yib boraveradi. Qo'yib borganiga ma'lum bir ishlar bajariladi poyez yurish uchun, mana bu rixtovka yoki o'sha urivin to'g'irlab ishchilar o'sha ishlarni to'g'irlab boradi, ketma-ketlikda sirasi. Chunki boyagi yo'l qo'yilgandan keyin har xil anaqada holatda qo'yiladi. O'shaning uchun hech bo'lmaganda soatiga 5 km soatiga poyez yurish uchun yo'l o'sha joy remont vaqtida to'g'irlab ketiladi. Va orqasidan maxsus mana boyagi aytgan hopper dozator degan anaqa bor, shag'al tashuvchi poyez bor. Senlar o'sha hopper dozator uzunligini hisoblab sonni topdilaring. Menimcha o'sha yerda misol uchun bitta anaqaga hopper dozatorga 60 tonnagacha shag'al ketadi. O'shani anaqagacha 35 tonnagacha 1 kilometrgacha 900 tonna 900 kub shag'al ketadi. O'sha anaqani soniga bo'lsang, ana nechta anaqa ketishi kelib chiqadi. O'sha mana hopper dozator zinasi mana bu holatda to'kiladi, yangi yotqizilgan yo'lga to'kiladi. Yangi yotqizilgan yo'lga to'lgandan keyin orqasidan maxsus mana bu Avstriyaga texnika Plazer Tower degan firma bor, Avstriyaniki. 2000-yil yildan beri boshlab biz O'zbekiston temir yo'llari mana shu mashinalardan foydalanamiz. Bu nima qilib beradi? Bu o'sha yangi yo'lni yotqizganimizdan keyin shag'alni tashlaganimizdan keyin yo'lga mana bu maxsus o'zining mana bu o'rtadagi anaqa narsasi mana hozir qaytarilgan shaklda mana berilyapti mana bu. Mana bu yo'lni o'zi ko'tarish qobiliyatiga ega. Yo'lni ko'taradi shpal bilan qo'shib, tagida mana shu tagida shag'al bo'ladi, to'g'rimi? Shpalning tagida. O'sha shag'alni shimillab beradi, ya'ni trombovka qilib beradi. Mana bular vibratsiya beradi. Bu hammasi kompyuterlashtirilgan mana bu texnika. Kompyuterlashtirilgan o'sha kerakli uruvinni biz kompyuterga kiritamiz. Kerakli o'sha shablonni hammasi, u shablon uruvin rixtovka hammasini o'zi to'g'irlab bizga kerakli bo'lgan anaqani beradi. Yo'lni holatini beradi. Undan keyin o'sha uning yordamida oyani bajaramiz. Va bundan tashqari yana bitta mashina bor. O'sha maxsus texnika komplekti ichida yuradi bu. SSP, ya'ni SSP deyiladigan planovshik mashinasi hisoblanadi. Bu ichiga shag'al tashlab beradi. Shag'al tashlab beradi yo'lning ichiga. O'sha yo'lning ichiga shag'al tashlab bergandan keyin
Ağzı bir minut. Dersin. Haa, onlar nasıl edip böyle? Ben bir yasak böyle gelin. Uzur zinaşt. Bana bu teknik ayam bayağı kaplettik içine kiradı. Bu oşu SSP deyiladı. Şakaldık, real şifal pandirasının içine şakal taşı verir. Oşu şakal taşı vergenden keyin bayağı bayağı teknik ayam. Oşu şakaldı, bana bu şifalın içine tayge zarsıkkı verildi. Ve bu oşu hamas kampilek soplanadı. Bunun üçüncü kampileki var. Elektro ballastırdı bayağı kocattım. Oşu elektro ballastır yardımında yol hamas işle belirgenden keyin bu trombok yoldu, trombokkı verir. Ana ondan keyingi jarayon. Bayağı PMS o'sha taqriban jarayonda yo'lga 25 metr uzunlikdagi anaqa yotqiziladi. Rels shpol panjarasi. Bizda bilasizlar o'sha yo'limiz hammasi hozir uloqsiz yo'l. Uloqsiz yo'l sirasi o'sha taqriban jarayonda qilinmaydi. O'sha taqriban tugagandan keyin ma'lum bir vaqt poyezdlar soni o'tkaziladi. Bir oymi, 2 oy o'tkaziladi, yo'l cho'kib, joyga tushgandan keyin mana bu maxsus pletovozlarda uloqsiz yo'llar keltiriladi mana bu. Ko'ryapsizlar rasmini. O'sha pletovozlar yordamida keltiriladi mana o'sha hammasi uloqsiz yo'l, ya'ni plet deyiladi. Bu maxsus maxsus korxonada tayyorlangan, ya'ni relsa sarishni poyez bor. Bizda RSP 14 deyiladi. RSP 14 da o'sha 25 metr relsa bir-biriga ulash natijasida o'sha uloqsiz yo'llar tayyorlanadi. Bu olib kelinadi peregonga, o'sha kaptron bo'lgan joyga va maxsus o'sha anaqa texnikalar yordam tushiriladi yo'lning o'rtasiga, mana tushirish jarayonlari va o'sha ishchilar o'sha tushirilgandan keyin endi buni almashtirish jarayoni bo'ladi. 25 metr vers chiqarib tashlanadi tashqariga. Yo'lning o'rtasida turgan o'sha plet o'sha yo'lga, shpolga qaytadan o'shani o'rnatiladi. Bu hammasi boyaga aytgan texnologiya jarayonlarining bitta qismi. Texnologiya jarayonlarining bitta qismi. O'sha tarixda ishlar olib boriladi. Aka, rahmat katta. Alloh bo'lsin. Texnologiya jarayonlarining oxiri o'sha mana shu oxirida boyagi ko'rgan yo'limiz, boshidagi ta'mir talab bo'lgan yo'limiz mana qaysi holatga keldi? Mana normal holatga keltirildi. Normal holatga keltirildi. Bu jarayonlar hammasi o'sha texnologiya jarayon deyiladi. Endi biz hozir buni kaprimodni texnologiya jarayonini ko'rib chiqdik. Endi kursoriga bog'liq bo'lgan anaqalarni ko'rib chiqam. Texnologiya jarayonining asosiy parametrlari bor bu yerda. 4 ta parametr bilan belgilanadi. Ya'ni PMSning sutkalik samaradorligi, darchadagi ishlar fronti, yo'l ishlarini ishlab chiqarishdagi vaqt yo'qotish koeffitsiyenti va ishchi poyezdlarning uzunligi. O'sha narsalar texnologiya jarayonining asosiy parametrlari hisoblanadi. PMSning sutkalik samaradorligi nima? Sizlarga zadanada berilgan o'sha 1 yillik T, ya'ni 1 yillik bajarish kerak bo'lgan yo'l uzunligi 1 yillik ish kunlari hajmi 120 kun, 130 kun va o'sha 1 yilda bajarish kerak bo'lgan yo'l uzunligi kilometrda berilgan. Bu narsalar nima uchun kerak? PMSga yilning boshida UPH tomonidan sochin 100 km bo'lgan hajmdagi yo'l almashtirish rejasi beriladi. Bu o'ziga shu 4 ta kvartalga bo'lib o'shani belgilab oladi. O'shani 1 yil o'sha 120 kun 130 kun davomida o'shani bajaradi. Nimaga iminda o'sha anaqa kuni qisqargan? Chunki asosan yo'l ishlari, kapremont ishlari yoz, bahor, o'sha yog'in sochin bo'lmagan vaqtda bahor, kuz, o'sha yoz, kuz oyida bajariladi. Kamdan-kam holatda, qishda holatda o'sha PMS o'sha yo'lni almashtiradi. Chunki qishda endi ishlash, bilasizlar, ham tabiiy sharoitga bog'liq holatda va o'sha ishchilarning anaqasi bo'lgani uchun qiyin bo'lganchi ishda ish olib borilmaydi. Asosan yozda PMS o'sha ishlarni bajaradi. Endi darchadagi ishlar fronti deyiladi. Darchadagi ishlar fronti bu o'sha PMSni front ish fronti vaqtida bajarishi kerak bo'lgan hajmi. Darcha degani nima degani? Darcha degani bu o'zi endi o'zbekchasiga tarjimasi shunaqa bo'lib qolgan. Bu akno deyiladi. Ko'maga ishlab chiqarishda ishlagan bo'lsa akno deb yuritiladi. Akno degani bu temir yo'lda bir ishni ta'minlash, yo'lni ta'minlash uchun poyezd harakatini to'xtatib turib ishlarni bajarish, ta'minlash ishlarini bajarish jarayoni deyiladi. Ya'ni akno vaqtida mana shu poyezd harakati to'xtatiladi, umuman to'xtatib turib, o'sha perigonmi, stansiyami hammasi yopiladi-dagi, ikki tomondan himoya qilinadi-dagi, o'sha yerda ishlar olib boriladi. Akno bo'lishi mumkin 10 minutlik bo'lishi mumkin kamida, yoki 15 minutlik, yarim soatlik, yoki mana bu kapremontlar 4-5 soatgacha davom etadi.
Yani 4-5 saat davomida boyaga aytgan ishlarni qilib chiqib ketadi PMS. Boyaga boyaga aniq zadanada berilgan senlarga 900 metrdan 1500 metrgacha borish kerak degan. Ishlardagi dachadagi ishlar fronti. Nima uchun 900 dan 1500 metrgacha? Chunki agar 900 metrdan kam bo'ladigan bo'lsa, agar front, ya'ni bajariladigan hajmi o'sha akno vaqtida bu yerda anaqaning PMSning ish anaqasi tushib ketadi salohiyat. Agar 1500 dan yuqori bo'ladigan bo'lsa, ish sifatiga ta'sir qiladi. Birinchidan 1.5 metrda hech qachon hech qaysi PMS buni bajara olmaydi. Fizik uni ulgurmaydi. Shuncha o'rtacha PMSlar bitta akno vaqtida 4-5 soat davomida 1200-1300 metr yo'lda almashtirish mumkin. Ya'ni almashtiradi. Ya'ni eski yo'lni yig'ishtirib tashab turib, yangi yo'lni qo'yib, uje o'sha poyezd harakatga tayyorlab beradi. O'sha vaqtida endi ishlar fronti tushunarli bo'ldi. Yo'l ishlarini ishlab chiqarishda vaqt yo'qotish koeffitsiyenti. Yo'l ishlarini ishlab chiqarishda vaqt yo'qotish koeffitsiyenti bu o'sha ishga kapremont yo'lda kapital ta'minlash vaqtimizga bizga ta'sir qiladigan omillar. Ya'ni biz o'sha omillar ta'sirida vaqt yo'qotamiz. Shu 4 soat, 5 soat bizga vaqt berilgan kapremont uchun. Lekin qanaqadir omillar ta'sirida biz o'sha vaqtni yo'qotamiz. Bu omillar qanday? Kapremont 4-5 soat davom etadi. O'sha akno vaqti, unda poyezd harakati to'xtatiladi. Lekin PMSning 1 soat, 1 smenadagi ish soati o'sha zadanada ham senlarga berilgan 480 minut, ya'ni 8 soat. Qolgan vaqtda PMS o'sha aknoga tayyorgarlik ko'radi. Ertalab ish joyiga keladi 8 da. 8 da masalan akno soat 11 da boshlanadigan bo'lsa, 3 soat vaqt davomida boyaga yangi almashtiriladigan yo'lda tayyorlaydi kapremontga. Bo'tani almashtirib chiqadi. Stikdagi anaqalarni, nakladkalarni bitta bo'tga qo'yib chiqadi. Mexanizmlarni tashib o'sha olib joyga qo'yib qo'yadi. Ishchilar o'sha joyga kerakli ishchilarni hammasi anaqasi bo'yicha ishkin og'ir yengilligiga qarab ishchilar shu yerga joylashtiriladi. O'sha vaqtda bizga ta'sir qiladi, masalan, akno vaqtida poyezd harakati to'xtaydi dedik. Tushunarli, to'g'rimi? Lekin aknodan oldingi vaqt davomida poyezdlar o'tib qaytib turadi bizga. O'sha kapremont qilgan yo'limizda. O'sha vaqtda biz chekaga chiqib turamiz, to'g'rimi? Ishimiz ish vaqtimizda o'sha poyezdlar o'tayotgani uchun biz chekaga chiqib turamiz, vaqt ketadi. Poyezd kelib turib o'tib ketguncha qancha vaqt o'tadi, to'g'rimi? Bitta yo'ldan kamida bir sutkada kamida 20 ta passajir, 20 ta gruzovoy, 10 ta o'sha glavniy yo'lda bo'ladigan bo'lsa, 10 ta gruzovoy passajir poyezd o'tishi mumkin, yakka poyezdlar o'tishi mumkin. O'shaning ta'sirida biz vaqt yo'qotish o'sha vaqt yo'qotamiz va buni koeffitsiyent sifatida qabul qilib alohida hisobga topganmiz. Bundan tashqari endi vaqt yo'qotish koeffitsiyenti tushunarli, to'g'rimi? Bundan tashqari bizda bor ishchi poyezd uzunligi bor. Ishchi poyezd uzunligi boyagi ko'rlaring, ishchi poyezd ikkita brigadaga bo'linadi. Birinchisi o'sha yangi eski yo'l qismida yig'ib oladi. Birinchi brigadasi, ikkinchi brigadasi yangi yo'l yuqori qismida yashotkasini yotqizadi. Bu nima uchun kerak o'shani hisoblash? Ishchi poyezd uzunligini. Ishchi poyezd uzunligi hammasi o'sha boyagi anaqalardan iborat. Platformalardan iborat. Platforma degani bitta vagonning bitta turi bu. Bittasida yangi reshotkalar keladi, bittasida eski reshotkalar keladi. Bu o'shani uzunligini hisoblashdan maqsad o'sha stansiyaga siqish kerak o'sha ishchi poyezd uzunligi. Chunki stansiyalarning uzunligi ma'lum bir chegaraga ega, to'g'rimi? Stansiya uzunliklari 850 metr, 1050 metr va 1250 metr bo'lgan stansiya yo'llarimiz bor bizda, to'g'rimi? Aytaylik, Toshkent yangi yo'l Fergonada yo'l almashmoqchi. Toshkent yoki yangi yo'l Chinoz Fergonada yo'l almashmoqchi, to'g'rimi? Kapremont bo'lish kerak. O'sha PMSdagi xodimlar birinchi boradigan yo'lda o'sha anaqasini borib o'rganadi, holatini o'rganadi. Yo'lni holati qanaqa, shpal turi qanaqa, balast qatlami qalinligi qanaqa va undan tashqari stansiyaga borib, yo'lda o'sha bokovoy stansiya yo'llariga borib, o'sha yo'lni o'rganadi. Chunki borgandan keyin kapremontga borishdan oldin stansiyaga borib to'xtaydi o'sha brigadasi, polni PMSning anaqasi bor, brigadasi, kolonnasi. Va unda o'sha akno berishini kutib turadi. Qachonki akno berilgandan keyin stansiyadan chiqib o'sha belgilangan joyga borib, kapremont bo'ladigan joyga borib turib, ishni amalga oshirib, yana qaytib kirib keladi o'sha stansiyaga. O'sha anaqani eshopqa anaqa Otanur kapremont jarayoni deyiladi. Hozir to'rtta tushuntirgan texnologiya jarayoni o'lchamlari tushunarlimi? Kunda savol bor o'sha bo'yicha. Tushunarli, ustoz, tushunarli. Endi bu yerda formularni keyin sizlar hisobga topgansizlar, topasizlar mana. Tak, hozir bu o'tmay qoldimi? Tak, ta'minlash yillik hajmi hisoblangan ES bor.
استاد نشت منا بو L T بسیله بیلگن F وقتی قاشق آنکاسه بر منا بی ایم از بر باشه بیلگن. اوندان تاشکاره. منا بو تکنولوژی سیپوش کتیش نرله. کپری من تکنولوژی رو گنده شندردم. Endi vaqt yo'qotish koeffitsiyenti aytdim boya 900 metrdan 1000 metrgacha ishlar fronti vaqt yo'qotish koeffitsiyenti ta'sir qiladigan omillar zinasi poyezdlar keyin ish joyidan bir ish joyidan ikkinchi joygacha vaqt ketadi bitta ishni bajardik ma'lum bir joyda perigonda endi o'sha ishni tugatib ikkinchi joyga o'tishimiz uchun zinasi nima ketadi? Vaqt ketadi. To'g'rimi? Instrument yig'ishtirishimiz kerak. O'sha ishchilar o'sha instrumentni ortib turib o'sha keyingi joyga borish uchun ham vaqt ketadi. I undan tashqari boya aytishdan chiqdi. 1 soatda 5 minut ishchini dam olish haqqi bor. 1 soatda 5 minut dam beramiz. Ertang sizlar agar ishchiga agar ishga boradigan bo'lsalaring, xolos brigadir master bo'lib boradigan bo'lsalaring, xolosni ishchi bo'ladi. 1 soatda 5 minut ishchiga dam beriladi. U shunaqa o'sha belgilangan 8 soat ish vaqti davomida yarim soat dam oladi. Ish vaqti hisobidan dam oladi bu. Obeddan tashqari obed 1 soat, o'sha bilan 9 soat bo'ladi общий. Buna 8 soatning ichida yarim soatimiz nimaga ketyapti? O'sha perikur deyiladi oddiy tilda, perikurga ketadi. Bu hammasi nima bo'ladi? Vaqt yo'qotish koeffitsiyentiga ta'sir ko'rsatadi. Endi boya bu yerda endi meni ketilib o'tilgan mana ishchi poyezdning ishchi anaqalari uzunliklari bu hammasi praktikada hisoblab topiladi lekin nimaligi o'sha ishchi poyezd nimaligi vaqt yo'qotish koeffitsiyentini sizlarga tushuntirib aytdim bugungi o'sha mavzular bo'yicha savol javob qilamiz kimda qanaqa savol bor kim nimani tushunmadi bugun bizni fanimiz umuman fanimiz temir yo'lga tiyadan xizmat ko'rsatish ya'ni remont qanaqa remont turlari bor temir yo'lda qanaqa ishlar qanaqa oborlar o'shalar bilan tanishib o'tamiz fond semestr yordamida kurs o'yida o'sha kurs o'yinlaringda temir yo'lda kapital ta'mirlash texnologiyalarini polni ko'rsatib o'tilgan endi hozir endi sizlar hisob kitob qilib olsa keyin jadvalga o'tiladi jadvalda o'sha hammasi qancha qaysi ish qancha vaqt bajariladi nechta ish o'sha nechta kishi o'sha ishni bajaradi hammasi keltirib o'tilgan tushunarlimi qanaqa savollaring bor Bayitif, eşitsin mi? Eşitapız, eşitapız. Kanaka sağ olun. Sağ ol yok abi. Ben Atacanov ben. Öyle abi. Şunarlı oldu mu? Paruza. Şimdi, şimdi. Çünkü en azı en Lexia'da o patrota otogarımızda onu başka çabı olardı. Azı en sen anaka bol yaptı. Zoom arkalı bugün de sen şunarlısı bol etken borçma. Ya ki ben tez yapırken borçum mümkün. İyi gelme be. Assalomu alaykum ustoz. Tushundik hammasini. Azamov. Tushundim domla, tushundim. Zinashdan hammadan bittada so'rab o'tiraman. Zinash tushunarli bo'ladigan bo'lsa, hozir bugungi zinash 4 ta, 5, 6, 7 ta, 8 kishi kirgan. 100 ta, 80 kishilik patokdan. Bu 10% ga ham bormaydi hozir bu. Keyingi darsimiz shu bilan bo'ladi. Endi chorshanba kuni. Çarşamba günü bo'ladi, hammani 100% kirishini ta'minlanishi kerak. Hozir bu yerda ularda kim istarsizlar bormi yo'qmi istarsa qaysi guruhni istarsasi bormi? Bor bor, 55-tiki bor. Otajonov senmiding? Ha, men. Otajonov o'shani tashkillashtirish kerak normalni qilib. Xo'p. Qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, keyin menga chiqasa kursoy bo'yicha, fan bo'yicha nima tushunmayotgan bo'lsalaring, mana bugungi o'sha 6-chi haftalarim tugadi. Keyin hafta 7-hafta tugaydi, oraliq nazorat boshlanadi. Oraliq nazoratda savol
qo'yib qo'yilgan bilasizlar, uni yechish kerak. Uni yechish uchun nima qilish kerak? Mavzularni o'qib chiqish kerak. E, mavzularning oxirida ham 3 tadan test bor, uni yechish kerak keyin. 7 haftalarning uchi pashta o'tdi, o'sha shuning uchun qolganlarga, o'sha qolgan haftalarga jiddiy qarab, o'shani vaqtida ishlab olish kerak. Xo'p, ustoz. Agar savol bo'lmaydigan bo'lsa, rahmat sizlarga. Rahmat ustoz, sog' bo'ling.